Assalomu alaykum, qadri baland muhtaram muxlislar. Xonadoningizga efirda biz ko'rsatuvining boshlovchilari Gulxayo Ergashova hamda hamkasbim Fayziddin Muhiddinov bilan alohida bir missiya orqali kirib keldik. Ya'ni sizning kayfiyatingizni yuqori darajada ko'tarish va sizga kerakli va qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni taqdim etish missiyasi bilan. Mana shu maqsad yo'lida harakat qilamiz. Yurtimizda yoshlarning ijodiy, intellektual salohiyatini ro'yobga chiqarish, iqtidorli talabalarning innovatsion faoliyatini qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Bu esa ularning jahon innovatsion texnologiyalar bozorida munosib o'rin egallashlari uchun keng imkoniyatlar eshigini ochdi. Hozirgi kunda innovatsion va amaliy ishlamalarni hayotga tatbiq etib, muayyan soha rivojiga hissa qo'shayotgan faol va tashabbuskor iqtidorlar ko'pchilikni tashkil etadi. Toshkent davlat stomatologiya institutining 5-chi bosqich talabasi Nozim Tuyg'unov ham o'zini umidli tadqiqotchi sifatida namoyon qilishga ulgurgan iqtidorli yoshlardan biri. Qahramonimiz yosh ixtirochilar o'rtasida o'tkazilgan Startup yirik texnologik rivojlanish marafonida telemeditsina loyihasi bilan ishtirok etib, o'z iqtidor va imkoniyatlarini namoyon etdi. Ushbu loyihada biz diagnostika hamda davolash amaliyotlarini olib boramiz. Klinikada, demak, diagnostikaga qaratilgan quyidagi amaliyotlar amalga oshiriladi. Birinchisi, demak, Doppler uskunasi u yerda o'rnatilgan. Ikkinchisi EKG uskunasi. EKG yordamida bemorlarning yurak faoliyatini tekshirish amaliyotlari amalga oshiriladi. Undan tashqari otoskop yordamida bemorlarni quloqlardagi o'zgarishlar, u yerdagi patologik o'zgarishlarni kuzatib boriladi. Undan tashqari rinoskop burundagi, oftalmoskop ko'zdagi hamda dermoskop teridagi patologik o'zgarishlarni kuzatish uchun olinadigan apparatlar. Keyingisi stetoskop. Bu stetoskop universal stetoskop hisoblanadi hamda real vaqtda ishlaydigan, ya'ni bemorni yurak urishidan boshlab uni ritmik o'zgarishlarni kuzatib boradigan, ya'ni monitoring qilib internet orqali ulab beradigan stetoskop hisoblanadi. Undan tashqari telemeditsina hayotiy ko'rsatkichlarini monitoring qiluvchi apparat. Undan tashqari UZI apparatlari o'rnatilgan. Ushbu apparatlarning oddiy uskunalardan afzallik jihati shundaki, oddiy uskunalar u hech qanday internetga ulanmaydi hamda u beradigan ma'lumotni biz translyatsiya qilishimiz mumkin emas. Bu uskunalar yordamida biz bemorni diagnostika qilamiz. Demak, ushbu jarayonda ko'rishingiz mumkin bemorni, demak, oftalmoskop yordamida ko'zi diagnostika qilinyapti, tashxis qo'yilib, ushbu ma'lumotlar to'g'ridan-to'g'ri translyatsiya qilib Toshkentdagi yuqori malakali professorga yuboriladi. Endi jarayonni o'ziga keladigan bo'lsak, bemor, demak, klinikaga keladi, hamshira hamda shifokor yordamida unga birlamchi tashxis qo'yiladi. Ya'ni ushbu bemorni shikoyatlariga qarab diagnostika amaliyotlari boshlanadi. UZI qilishi mumkin, Doppler qilishi mumkin, boshqa amaliyotlar qilinishi mumkin. Ushbu ma'lumotlar, ushbu amaliyotlar olib borilgandan so'ng u to'g'ridan-to'g'ri serverga kelib tushadi. Ushbu serverga kelib tushgandan keyin bu ma'lumotlar yuqori malakali professor yoki shifokorga u translyatsiya qilinib beriladi. Translyatsiya qilib berilgandan keyin bu shifokor, demak, onlayn translyatsiya qilingan ma'lumotlardan kelib chiqqan holda diagnostika hamda lecheniya davolash amaliyotlari olib boriladi. Hamda hududdagi shifokor bilan konsilium qilingan holda ushbu bemor tuzaladi. Yosh tadqiqotchi Nozim Tuyg'unovning ushbu innovatsion loyihasi yurtimizda telemeditsinani rivojlantirish masalalariga qaratilgan bo'lib, uning maqsadi xalqqa masofadan turib tibbiy xizmat ko'rsatishdan va tibbiyot xodimlarining telekommunikatsiya, internet texnologiyalari yordamida o'zaro hamkorliklarini o'rnatib, sog'liqni saqlash sohasida yangiliklarni hayotga keng joriy qilishdan iborat. Hozirda Toshkent tibbiyot akademiyasi, Respublika onkologiya markazi, Respublika gematologiya markazi, terapiya markazi, epidemiologiya hamda mikrobiologiya markazi shifokorlari bilan shartnomalar imzolanmoqda. Undan tashqari loyihani kengaytirish maqsadida xorijiy yetuk mutaxassislarni jalb qilish ham rejalashtirilgan.
Hozirda Germaniyaning Heidelberg universiteti klinikasi hamda Janubiy Koreyaning Yonsei universiteti klinikalari bilan hamkorlik memorandumlari imzolanmoqda. Yurtimizda yangi ixtirochilik takliflari ustida izlanishlar olib borayotgan Nozimjon Tuyg'unov kabi bilimli, yangicha fikrlaydigan iqtidorlarimiz e'tibordan aslo chetda qolmaydi. Zero yangi O'zbekiston kelajagini bunyod etishda ularning o'rni beqiyosdir.